Har birimiz so'nggi qo'ng'iroqni o'zgacha his-hayajon bilan yodga olamiz. Chunki aynan shu kundan boshlab mustaqil hayotga umrimizning mas'uliyatli bosqichiga qadam qo'yganmiz. Bugun u yana jaranglayapti. Bitiruvchilar esa yuragida hayajon ila qadrdon maktab, mehribon ustozlar bilan xayrlashmoq uchun saflanishgan. Biz esa mazkur jarayonlarni kameramiz obyektiviga muhrlamoqchimiz. Olmaliq shahridagi jami 26 ta maktabda bugun erta tongdan so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari ilmni qadrlang, ilmga intiling shiori ostida tashkil etildi. Barcha tadbirlar O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi bilan boshlandi. Shuningdek, mas'ullar tomonidan prezident tabrigi o'qib eshitildi. Qadrli farzandlarim, avvalo mana shu quvonchli ayyomda 7 yillik shahodatnomasini qo'lga olib, mustaqil hayotga qadam qo'yayotganingiz bilan barchangizni chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Ma'lumot uchun, 2022-2023 o'quv yilida shahrimizdagi umumta'lim maktablarida 9-sinfda 2557 nafar, 11-sinfda 1653 nafar o'quvchilar tamomlashdi. Shundan 1441 nafari oliy ta'lim muassasalarida, qolgan qismi texnikum va kasb hunar kollejlarida o'qish istagini bildirishgan. Eng quvonarlisi, ular orasida muddatidan oldin oliy ta'lim talabasi bo'lganlar ham bor. Juda ham hayajonlanib ketdim, chunki 11 yil o'qib bitirdik, maktabni ham hamma ustozlar bilan xayrlashdik, sinfdoshlar bilan xayrlashdik. Bu yil to'g'risini aytganimda juda ham quvonarli keldi, chunki bu yilning o'zida men muddatdan oldin universitetga kirdim. Maktabni bitirish juda ham hayajonli, chunki 11 yillik sinfdoshingizni tashlab ketish bu juda ham og'ir, lekin bir tomondan yangi hayotga qadam qo'ymoqdamiz. Men shu o'qituvchilarimdan ko'proq bilim olib, tajribalar orttirib, oliy ta'limga grant asosida o'qishga qabul qilindim va sentyabrdan xudo xohlasa o'qishni o'sha yerda davom ettiraman. Bu universitet nomi Turin Politexnika universiteti bo'lib, ingliz tili sohasiga topshirdim. Sohasi esa IT sohasiga yo'naltirilgan. Birinchi marta maktab bitiryapmiz, to'g'ri, g'alati. Chunki boshqa bir yerga qaytib kelmaymiz. O'rtoqlarimni sog'inaman, maktabimni sog'inaman. 11 yil maktabda o'qidik, mana bu yil bitirdik. Ustozlarimizga rahmat deyman. Bizga yozishni, chizishni o'rgatishdi. Barcha O'zbekistonda bitiruvchilarni katta hayotga qadam qo'yganini tabriklayman. Kelajakda o'qishlariga omad, barchasiga talaba bo'lish nasib etsin. Men bugun bitiruvchiman va bugungi kun menga juda hayajonli va juda xursandman maktabni tamomlaganim uchun va ustozlarimga katta rahmat deyman. Maktabim bu ikkinchi uyim meni va barcha bitiruvchilarga omad tilayman. Tadbir davomida namunali xulqi va a'lo baholari uchun hamda eng yuqori reyting ko'rsatkichlariga erishgan iqtidorli 65 nafar bitiruvchilarga faxriy yorliq va 23 nafarga oltin medallar berildi. Bundan tashqari, maktab hayotida faol ishtirok etayotgan va odob axloqi, intiluvchanligi bilan tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan o'quvchilarning ota-onalariga eng faol ota-ona, jonkuyar ona, mas'uliyatli ota-ona, aloqachi o'quvchi otasi kabi nominatsiyalar bo'yicha tashakkurnomalar topshirildi. Assalomu alaykum. Avvalambor shu davramizga tashrif buyurganingiz mehmonlar, biz bugun Guljahon opani tabriklaymiz. Bizga bergan ta'lim tarbiyangiz uchun rahmat. Sinfimiz nomidan katta rahmat aytamiz. Vaqt shu darajada tez o'tib bormoqdaki, kechagina siz 1-sinfga qabul qilingan bo'lsangiz, bugun bitiruvchisiz. Ilk so'zlarni yozishni, o'qishni aynan shu partalarda o'tirib o'rgangan bo'lsangiz, endilikda oldinda sizni davlat imtihonlari kutmoqda. Mana 26-maydan boshlab 9-sinflar 29-maydan 11-sinflar davlat imtihonini topshirishadi. Ularda 4-tasi majburiy, bitta fani maktab ixtiyoriy tanlangan fanlari, bitta fani o'quvchilar tomonidan ixtiyoriy tanlangan fanlar hisoblanadi. O'quvchilar 15-iyunga qadar davlat imtihonlarini yakunlab, attestatlarini qo'llariga olishadi. Qayd etib o'tish kerakki, Olmaliq shahridagi har bir maktabda iqtidorli o'quvchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Albatta, bunda ularga ta'lim bergan o'qituvchilarning o'z o'rni bor. Shu jumladan Toshkent viloyatida xorijiy tillarni o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi g'olibi bo'lgan 5-chi umumta'lim maktabini misol keltira olamiz. Bu yil dargohni 3 nafar o'quvchi oltin medal bilan tamomladi. O'quv yilini sarhisob qiladigan bo'lsak, 11-sinf bitiruvchilarimiz 85 nafarni tashkil qiladi va bulardan 20 nafari xorijiy va mahalliy universitetlarga muddatidan oldin kirishga muvaffaq bo'lishdi. Yana quvonarli tomonisi o'quvchilarimiz asosan kunda chet tiliga katta qiziqish bildirayotgani sababli 25 nafar o'quvchilarimiz IELTS sertifikatiga ega bo'lishdi va bu albatta bizning reytingimizga o'z hissasini qo'shadi.
va bugun kunda mana xabarlaringiz bor, prezidentning tashabbusi bilan tashkil etilgan mana 2-yil davom etayotgan xorij tillari o'qitish bo'yicha eng yaxshi maktab tanlovi bo'lib o'tdi. Yaqinda shahar va viloyat bosqichida o'tgan yili mana bizda o'quvchilarimiz respublika bosqichida 3-chi o'rin olgan bo'lsa, bu yil ham xudo xolasa mana 1-chi va 2-chi bosqichlarni o'tdik va respublika bosqichiga yo'llanma oldik va bu yilgi niyatimiz mana shu respublikada 1-chi o'rinni olish xorij tillari bo'yicha. Umuman olganda bu yil biz uchun muvaffaqiyatli va omadli keldi. Qolaversa mana o'qituvchilarimiz ham toifalarni yanada oshirib, reytingimiz, maktabimiz reytingini ko'tarish uchun o'z hissalarini qo'shib kelmoqda. Shu o'rinda bitiruvchilarimizga ham omad tilab qolaman va talaba bo'lish barchasiga nasib qilsin. Shu qo'ng'iroq jaranglab bizni katta yo'lga boshlagan kundan e'tiboran hanuzgacha jaranglab, yo'limizdan adashmaslikka, chalg'imaslikka va eng asosiysi ortga chekinmaslikka undayotgandek go'yo. Biz esa bugun katta hayotga qadam tashlaganlarga yo'llarida ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Bola edim, hali shu juda ham yosh.